Qizim, ey. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Uyni sotdim. Ertaga notarius ishlari bo'ladi. Qo'l qo'ygani boramiz. Tinchlikmi? Bitta yangi loyiha boshladim. O'shanga tavakkal qilib ko'rmoqchiman. Xo'p. Tayyorlan, xo'p. Bo'l, tayyormisizlar? Ha, Давай, tayyormiz. ketamiz. Eplarmikanmiz? San mani yonimda bo'lsang, hammasini eplaymiz. Ketdik. Tavakkal. Xullas, shot. Vaqtinchalik shotda yashaymiz. Dabdala-ku bu. Ozroq sabrli bo'l. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yur, senga boshqa joylarni ham ko'rsataman. Bek gap bo'lishi mumkin emas aka. Qanaqa qilib borib ikki xonali domni puliga menga uchastka qilib berasizlar? Qoyil qoldim degan. Aka boringlarga shukur, salomat bo'linglar degan dushi брат. Aka, bizada birinchi o'rinda odamlarning ishonchini oqlash. Salomat bo'ling aka. Ilohim, yaxshi kunlarga aka. Rahmat aka, salomat bo'ling.